Allo. Allo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Uydagilar hammani yaxshimisizlar? Mani tanidingizmi? Tanimaysiz, ovozim o'zgarib ketgan. Anchadan beri qo'ng'iroq qilmoqchi edim, vaqt topa olmadim. O'shanga bugun qo'ng'iroq qilibdiman-da. Ishlaringiz yaxshimi? Biror joyda ko'rishganimizda yaxshi bo'lardi. Ancha gaplar bordi, bafurja gaplashib olarmidik. Nima deysiz? Soatini aytay.